Assalomu alaykum. Menga negativ yozayotgan negativchilar, sizlarga savol. Men sizlarni so'kmayman, boshqa demayman. Efirda yozasizlar, so'kasizlar. Aytki, qani biron, sen undaysan, sen bundaysan desan. Seni o'sha qo'shtirni ichida yurganing qaysi biring sog' shu menga yozayotgan negativ yozayotganlar? Senlarga savol. Qizing bo'lsa jalablik qilsa, erkaging bo'lsa tanasini ayol sifat qilib yursa, musofirda yurgan ayollarda erkaklarda orqasidan gapirasanlar. Lekin senlar qanday tarbiya olgansanlar? Ha? Senlarga savolda. Kelasan menga motivatsiya berasan. Biring yuribsan hijobda, kunduzi qo'shtirnoq ichida, kechasi ijodda. Erkaging yuribdi qo'shtirnoq ichidagilar negativ yozayotgan menga. Yuribsan, kunduzi yurasan, kechqurun bo'yanasan, bezanasan, ko'ylak ishdan kelsa, bezgaltirib tursak tag'asanda, baribir naqta geyligingni qilasan. Senlar menga negativ yozguncha menga, senlar o'zingni tarbiyala bo. Kelasan ata enadan so'rasan, seni ata enang bormi o'zi? Ata ena nimaligini bilasanmi? Ata enangga hech zotingda bir uyingga bir ekinan ko'tarib, ata menga duo ber. Meni ishlarim yurishsin. Odamlarning orqasidan gapirmaydi. Bech bir umringda bir duo olganmisan otang bilan enangdan? Otang bilan enangda bir duosini olib bir ko'chaga aylantirgan olib chiqqansanmi? Yo'q. Aslo olib chiqmagansan. Olib chiqa olmaysan ham. Chunki otang bilan enang seni olib chiqishi mumkin, lekin sen otang bilan enangni olib chiqa olmaysan. O'sha qo'shtirnoq ichidagilar. Erkagi ayali qo'shtirnoq ichidagi. Chiqasan musafir yurtga, erkakning orqasidan jamannaysan, ayolning orqasidan jamannaysan. Shu musafirda yurgan erkaklarday, ana shu ayollarday ishla, uyingda o'tirib olib turib, tuxum bosmasdan. Tushundingmi? Musafirda yurib, musafirning dardini ko'tarish senlarga hammasi negativchilar, qo'shtirnoq ichidagilar. Senlar avval o'zlaringni tarbiyalab olinglar. Men orqamdan qancha gapirsang gapiraver. Men parvoyimga ham kelmaydi so'kkanim bilan. Chiqasan, olasan, undaydi, mundaydi des. Agarimda olib kelib surishtirsa bor-ku, uyingga borganda kutingda archishga, tualetingda bo'lmagan yo'q. Kutingda archishga kuy kessaging yo'q. Uyal ozgina bir or nomus bormi? Men yomon ekanman. Sen aqllimsan, paniyatgali bo'lsang, barda otadan enadan so'kmay, ishingni qil. Nima ishing bor musafirda yurganlar bilan? Ha? Nima ishing bor? Erkakmisan, erkakligingni, ayol bo'lsang, ayolligingni qil. Negativ